Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va do'konimiz xaridorlari. Bizda sotuvimizda apparaturalar kelgan. Kenwood Botex 700 talik birga bir kelgan. Xo'p, Pioneer 1400 vatli sabvuferlarimiz kelgan. Xo'p, Pioneer sabvuferlarimiz yana boshqacha variantlari. Xo'p. Bag'da yana subwoofer Korva brendidan. Xo'p. Усилитель subwooferlarimizdan bor. Kendos kichkina subwooferlarimiz. Keyin JBL subwooferlarimiz bor. Va bu subwooferlarga komplekt shunaqa qutilarimiz ham bor. Eshiklarimiz tayyor har xillardan. Bunaqa запаска ni o'rniga tushadiganlari ham bor. Keyingi shunaqangi apparaturalarga kerak bemalol murojaat qilaverasizlar. Manzilimiz Namangan shahar, Lola Jahon bozori, A59-do'kon наличие da bor. Усилитель larimiz ham sotuvda mavjud. Barchani do'konimizda kutib qolamiz.